davlat mi topkaysan ota onang topilmaydi keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi olu davlatni topkaysan ota onang topilmaydi keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi olu davlatni topkaysan ota onang topilmaydi keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi unutma avvalo ota onang holini so'rmoqni juda bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi olu davlatni topkaysan ota onang topilmaydi keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi olu davlatni topkaysan ota onang topilmaydi keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi onamni sog'inib yig'lasam agar mendek farzandlar bir tiyinga qimmat onasin duosini olmasak agar ilohim onajonlarimiz boshimizga sog' bo'lishsin bitta guldiroz qarsak cholib beramizda qizlarni davramiz markaziga taklif qilamiz Dilnozaxon keling. Qizlarni taklif qilamiz. Albatta, ilk tabrik so'zini sizlardan boshga sovg'a bo'ling. Bitta guldiroz qarsak cholib beramiz. Agar Mahmud aka onlayn bo'lgan bo'lsalar, bitta o'kishdan ham tabrik so'zi eshitamiz. Bo'lmasam ungacha Robiya opamizni davramiz markazga lutfan taklif qilamiz. Albatta, o'kishni ham yaxshi shirin tabriklarini eshitamiz. Assalomu alaykum, hammalaringizga xush kelibsizlar. Shu opamni uylariga opamni tabriklayman. Bugun ilohim shu yoshlarni
bundan ko'pisini ko'rsinlar. Ilohim farzandlarining rohatini ko'rsinlar. Ilohim ona jonimda 100 yoshga kirib nabira abiralarining rohatlarini ko'rsinlar. Tabriklayman. Ilohim shu nabiralari qizlarini bo'shiniga sog' bo'lsinlar. Yaznam bilan Allohim nasib qilsa hoji ona hoji bobo bo'lsin ilohim bular. Ilohim borib ziyoratlar qilib hoji onalar bo'lsin. Onam joyiga ona deganman opalarimni. Hamma opalarim oxirgisi man ana shu opalarim hammasi onamni joyiga onamanga. Sog' bo'ling.